sizning ta'limingiz olmagan kim bor? Siz ku yuraklarda ilk ziyo yoqqan olimmi, shoirmi yoki san'atkor ilk bora siz tomonga ustoz deb boqqan? Ha, ustoz sharafli kasb. Men Qurbon va Gulnoz 1997 yildan buyon Buxoro viloyati Qorovulbozor tumanidagi 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida rus tili hamda o'zbek tili fanidan yosh avlodlarga ta'lim, tarbiya berib kelmoqdaman. O'z ish faoliyatim davomida kasbimga mehrim oshib, bir qator ishlarni amalga oshirdim. Jumladan 2010-2011 o'quv yilida 2 nafar o'quvchilarim bilimlar bellashuvining tuman, viloyat, respublika miqyosida o'zbek tili fanidan 1-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Bundan tashqari 2016-2017 o'quv yilida ham o'quvchim Urin va Nafisa bilimlar bellashuvining tuman, viloyat bosqichida 1-chi o'rinni, respublika bosqichida esa faxrli 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Qator yillardan buyon o'quvchilarni fan olimpiadalarga hamda tuman, viloyat miqyosidagi turli tanlovlarga tayyorlab kelmoqdaman. Mana shunday mehnatimning mevasini ko'rish men uchun katta sharaf. Shu bois davlatimiz tomonidan 2012 yil xalq ta'limi ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Hozirgi kunda bir nechta shogirdlarim ilm dargohimizda ishlamoqda. Shogirdlarimni ko'rib, ishga bo'lgan ishtiyoqim yanada oshib, vatan oldidagi burchimni jo'shib his qilmoqdaman.